अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़्दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। वअक़्समू बिल्लाहि जहदा ऐमानिहिम लइन अमरतहुम लयख़्रुजुन क़ुल ला तुक़्सिमू ताअतुम मअरूफ़ा इन्नल्लाह ख़बीरुम बिमा तअमलून। क़ुल अतीउल्लाह व अतीउर रसूल फ़इन तवल्लव फ़इन्नमा अलैहि मा हुम्मिला व अलैकुम मा हुम्मिलतुम व इन तुतीऊहु तहतदू व मा अलर रसूल इल्लल बलागुल मुबीन। वअदल्लाहु अल्लज़ीना आमनू मिनकुम व अमिलुस्सालिहाति लयस्तख़्लिफ़न्नहुम फ़िल अर्दि कमा इस्तख़्लफ़ल लज़ीना मिन क़ब्लिहिम वला युमक्किनन्न लहुम दीनहुमुल्लज़ी इर्तदा लहुम वला युबद्दिलन्नहुम मिन बअदि ख़ौफ़िहिम अम्ना यअबुदूननी ला युश्रिकून बी शैआ वमन कफ़र बअद ज़ालिका फ़उलाइका हुमुल फ़ासिक़ून। वअक़ीमुस सलात वआतुज़ ज़कात वअतीउर रसूल लअल्लकुम तुरहमून। इन आयात का तर्जुमा ये है और उन्होंने अल्लाह की पुख्ता कस्में खाई। Bu ayetlerning tarjimasi quyidagichadir. Ular agar sen bizga buyursang biz albatta chiqamiz deb Allohning nomidan mustahkam qasam ichishdi. Aytgin, qasam ichmanglar. Qoidaga binoan itoat qilinglar. Albatta Alloh qilayotgan amallaringizdan doimo xabardordir. Aytgin, Allohga itoat qilinglar va payg'ambarga bo'ysuninglar.
so'ngra agar yuz bursangisizlar u holda bilib qo'yinglarki u o'z zimmasidagigagina javob beradi. Sizlar ham o'z zimmangizga yuklatilgangagina javobgar bo'lasizlar. Agar sizlar unga itoat qilsangizlar unda sizlar hidoyatga muvaffaq bo'lasizlar. Payg'ambarning burchi vazifasi xabarni ochiq ro'shan yetkazishginadir. उनसे अल्लाह ने पुख्ता वादा किया है Allah oralaringizdagi iymon keltirgan va solih amal qilganlarga ulardan ilgari o'tganlarni xalifa qilgan kabi albatta ularni ham yerda xalifa qiladi deb qat'iy va'da bergan. U zot ular uchun o'zi yaxshi ko'rgan dinini albatta mustahkam qilib o'rnatadi. Ularni xavotirli holatdan keyin albatta osoyishtalikka burkaydi. Ular menga ibodat qiladilar, menga hech narsani sherik qilmaydilar. Kim shundan keyin ham noshukrlik qilsa, ana shular fosiq, itoatsiz kimsalardir. Va namoz o'qinglar, hamda zakot beringlar va payg'ambarga itoat etinglar, toki sizlarga rahm qilinsin. इसमें से एक आयत जैसे तुम जानते हैं तर्जुमा भी सुना Men o'qib bergan oyatlar tarjimasini ham eshitib oldingizlar. यानी वो आयत Istiqlof oyati deb nomlanadi. खुदा ताला ने खिलाफत का वादा किया Aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, mo'minlarga Alloh taolo xalifalikni va'da qilgan oyat. इस आयत की तफसील बयान फरमाई है Hazrat Imom Mahdi alayhissalom o'zlarining turli kitoblarida ushbu oyatni batafsil tushuntirib berganlar va uning tafsilotida turli usullar bilan uning turli tomonlarini yoritib bergan ekanlar. इस हवाले Yana o'zlarining kichik bir kitobchasi yoki al-vasiyat risolasida o'zlaridan keyin Ahmadiyya musulmon jamoatida xalifalik tizimi joriy bo'lishi haqidagi xushxabarni berdilar. इसमें तकवा तौहीद Bu kitobchani Ulzot 1905-yilda yozib, unda taqvo, tauhid, o'zlarining darajalari, xalifalik va Alloh taologa yaqinlashish uchun jamoatning mustahkam poydevorini tiklash uchun, moliyaviy qurbonliklarni davom ettirish uchun vasiyat nomli buyuk ilohiy rejani ham tavsiya qildilar. हुकूकुल्लाह और हुकूकुल इबाद की अदायगी का एक Dar haqiqat bu Alloh taolo va uning bandalarining huquqlarini amalga oshirish uchun मुआशी निज़ाम shunday bir tizimdirki, uning qarshisida barcha iqtisodiy tizimlar haqiqati yo'q narsadek gap. और सिर्फ चंद लोगों Zero पहलुओं ular taqvodan xoli hamda sanoqli odamlar yoki zohiriy jihatlarinigina o'zida qamrab olgan. तो बहुत सी हैं Qisqasi, buning tafsilotlari va mayda jihatlari juda ko'p. Lekin men ul zot alayhissalom ushbu kitobchada yozgan so'zlaridan iborat bo'lgan ayrim parchalarni sizlarga havola qilaman. जब ये किताब लिखी गई थी Vasiyat tizimi yuqorida men aytib o'tganimdek 1905-yildan, ya'ni ushbu kitobcha yozilgandan boshlab amalga tushdi. इस्लाम ने Lekin ul zot alayhissalom Istiqlof oyati nomidan bu kitobda bayon qilgan narsa, ya'ni Ahmadiyya xalifaligi ushbu kitobcha yozilgandan keyin 3 yil o'tib hozirgi kundan 103 yil avval ul zot alayhissalom vafot etganlaridan keyin 1908-yilning 27-may kunidan boshlandi. जो 1400 साल की Bu xalifalik tizimi 1400 yillik tanaffusdan keyin Alloh taolo bizga inom qilgan tizimdir. कि आप के अल्फाज में आपके सामने रखूं Lekin Hazrat Imom Mahdi alayhissalomning so'zlarini yoki u kitobcha parchalarini sizlarga havola qilishdan avval xalifalik tizimiga oid Qur'on hukmlari ham ko'z oldingizda turishi uchun mazkur oyatlarni qisqacha izohlab beraman.
इन आयात में Mana şu ayetlarda अल्लाह और रसूल को मानने वालों के लिए Allah Teala ve peygamberine kabul kıluvchilar hamda xalifalarga bayat beruvchilar uchun ham mukammal bir ish reja tavsiya qilindi. और बुनियादी बात ये बयान फरमाई Keyin birinchi va asosiy narsa shu ekanini bayon qildiki, itoat nima va uning haqiqiy me'yori qanday. खा लो कि जब मौका आएगा Qachon vaqti kelsa, biz dushmanga qarshi har qanday usuldagi urushga tayyormiz deya faqat qasam ichishning o'zgina itoatining me'yorini belgilamaydi. Faqat qasamlargina yordam bera olmaydi. Haqiqatan har qanday masalada to'liq itoat bo'lmaguncha hech qanday foydasi yo'q. कि हम To'liq itoat etganingizdagina biz har tomonlama jonimizni qurbon qilishga tayyormiz degan da'volaringiz haqiqiy hisoblanadi. और उन अहकामात Agar Alloh taolo va uning payg'ambari sallallohu alayhi vasallam bergan buyruqlarni bajarmasangizlar, u buyruqlarga amal qilishga harakat qilmasangizlar, aksariyat hollarda katta da'volar ham noto'g'ri bo'lib chiqadi. इस पहलू से कामिल Shuning uchun ham asosiy narsa butunlay itoatni amalda izhor etishdir. और बज़ाहिर छोटे छोटे मामला जो हैं Agar amalda uni izhor etmasa va तो फिर sirtan mayda chuyda ko'ringan masalalarda ham amalan itoatni izhor etmasa, u holda barcha da'volar bekor deyavering. Innalloha xabirun bima ta'malun deya bu narsani oydinlashtirdiki, odamlarni aldasa bo'ladi, lekin har bir narsadan ogoh, har bir maxfiy va oshkor amalni biluvchi Allohni aldab bo'lmaydi. Bas Alloh taolo har bir lahzada bizni ko'rib turganligini hech qachon unutmaslik kerak. Va haqiqiy mo'min ushbu narsani har doim yodda tutmog'i lozim. और जब एक इंसान पे इस बात पर यकीन कायम हो जाता है Qachonki inson Alloh taolo bizni ko'rib turadi degan ishonchga ega bo'lib qolsa, unda qasamlar faqatgina qasam holida qolmasdan, balki qoidaga muvofiq to'liq itoat qilinadi. कामिल इताअत के साथ तामील होती है Har bir ma'ruf hukmga mukammal itoat qilinib, u bajariladi. रसूल की इताअत को जलाने के लिए Inson Alloh va payg'ambarga itoat qilishga butunlay intiladi va unga harakat qiladi. वाती रसूल के साथ Atiulloh va atur rasul bilan birga va ulil amri minkumga ham, ya'ni amir va jamoat tizimiga ham itoat qilish kerak bo'ladi. उन लोगों को जो ये काम Vaqt xalifasiga ham bo'ysunish lozim bo'ladi. Alloh taolo to'liq itoat qilmay o'z o'ylaganin qiladiganlarga bunday deb marhamat qiladi. Mazkur buyruqlarga amal qilmaganingiz va undan yuz o'girgan गुनाह जो है ingizning gunoh sizlarning bo'yningizga tushadi और तुम इसके va u bo'yicha o'zingizlargina so'roq qilinasizlar. इस बारे में सवाल Bu haqida elchidan hech narsa so'ralmaydi. Uning javobgarligi Alloh taolo elchisi zimmasiga tushmaydi. वो अल्लाह के रसूल ने पहुंचा दिए Alloh taoloning elchisi barcha shariat buyruqlarini yetkazib bo'ldi. अल्लाह और So'ngra payg'ambarga ergashib, vaqt xalifasi Allohning va payg'ambarning buyruqlarini yetkazib bo'ldi. शरीयत के अहकाम Shuningdek, nasihat qiluvchilar, shariat buyruqlarini buyuruvchilar o'z vazifalarini bajarib bo'ldilar. अमल ना Ularga amal qilmaganlar buning uchun javob beradilar. यहाँ जो मैं Shu yerda xalifa so'zini ham payg'ambarga qo'shib aytganligimning sababi quyidagichadir. लम्हे में उनको दूसरे
birinchidan yuqorida aytib o'tganimdek Qur'oni Karimda va ulil amri minkum deyilgan. Ikkinchisidan xilofat-i roshida payg'ambar ishinigina davom ettirish uchun tuziladi va u payg'ambarlikning davomi hisoblanadi. Janob payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bir marta bunday deb marhamat qilganlar: mening sunnatim bo'yicha yuringlar, undan keyin xulafai roshidinning yo'lidan yuringlar. Ul zot sallallohu alayhi vasallamning bunday deyishlarining boisi shuki, xulafai roshidin janob payg'ambar sollallohu alayhi vasallamninggina hukmni, sunnatni va shariatni olg'a yurituvchilar. Ushbu hadisning to'liq matni quyidagichadir. Hazrat Abdurrahman ibn Amr Sulami radhiyallohu anhu Irbaz bin Sariya radhiyallohu anhudan quyidagicha eshitganlarini rivoyat qiladilar. Bir marta janob payg'ambar sollallohu alayhi vasallam shunday juda ham ta'sirli va'z qildilarki, u bilan ko'zlaridan yoshlar oqdi va yuraklar larzaga tushdi. Biz: ey Allohning elchisi sallallohu alayhi vasallam, bu qandaydir bir vidolashuvchi qilgan vasiyat kabi vasiyat. Eng to'g'ri yo'lda barqaror bo'lib turishimiz uchun birorta nasihat ayting dedik. U zot sallallohu alayhi vasallam bunday dedilar: men sizlarni ochiq roshin va porloq bir yo'lda qoldirib ketmoqdaman. Uning tun ham kunduzi kabidir. Baxtsiz kimsadan boshqa hech kim undan adashmaydi. Ya'ni bular ochiq roshin yo'llardir. Oralaringizda kimki hayot bo'lsa, u katta ixtiloflarni ko'radi. Shu bilan birgalikda mazkur ochiq roshin yo'llar bo'la turib ixtiloflar bo'lishidan ogoh ham qilib qo'ydilar. Mana shunday vaziyatda sizlar mening mashhur sunnatimga amal qilinglar va hidoyat yo'lida bo'lgan xulafai roshidinning sunnatiga amal qilinglar. Sizlar itoatni o'zingizga qonun qilib olinglar. Xoh sizlarga amir qilinib bir habash kul tayinlangan bo'lsa ham, mana shu dinni mahkam tutinglar. Mo'min misoli yugan solingan tuya kabidir. Uni qay tomonga yetaklasangizlar, u o'sha tomonga yuraveradi va itoatga o'rgangan bo'ladi. Bas Alloh taolaga itoat qilish sizlar uchun zarur ekanligini aytadi. Va tutiyuhu tahtadu. Ya'ni agar itoat qilsangizlar, u holda hidoyat topasizlar va hidoyat topib turasizlar. Bundan keyin Alloh taolo xalifalikka oid ixtilof oyat istixlof oyatida yozilgan buyruqlarni beradi. Alloh taolo bunday marhamat qiladi: Va'dallohu allazina amanu minkum va amilus solihat. Ya'ni iymon keltirib solih amallarni qilganlarga Alloh taolo mazkur va'dani bergan. Iymon va solih amallar me'yorini avvalgi oyatda aytdiki, to'liq itoat qilinglar. Shundagina haqiqiy mo'min hisoblanasizlar. To'liq itoat qilganingizdan keyin esa solih amallarni bajarishga intiluvchilar bo'lib qolasizlar. Ana shu darajaga erishganingizdan keyin esa sizlar xalifalik degan inomga ega bo'lasizlar. Aks holda bu inom berilmaydi. Alloh taolo musulmonlar orasida xalifalik albatta davom etadi deb aytgani yo'q. Aksincha u bergan va'da ayrim shartlarga bog'liq. U shartlarning eng birinchisi to'liq itoat qilishdir. Dastlabki xilofat-i roshida musulmonlar itoatdan chiqib ketganlaridan keyingina to'xtab qolgan edi. Musulmonlar itoatni tark etganlaridan so'nggina haqiqiy xalifalikdan mahrum bo'lishdi. Itoatdan chiqqanlaridan keyin esa ayrim guruhlar biz o'z bayatimizni ba'zi bir shartlarga bog'laymiz deya boshlashdi. Hazrat Usmon radhiyallohu anhuning shahid qilinganligi uchun qasos olish bu shartlarning asosiysi edi. Yoki ular
ba'zi bir chaqimchilarning so'zlariga aldanib itoatdan bosh tortishdi. U vaqtda sahobalar ham bor edilar. Shunga qaramasdan ular to'liq itoatdan chiqib ketganlaridan keyin ular xalifalikdan butunlay mahrum qilindilar. Chunki xalifa tayinlash ishini Alloh taolo o'z qo'liga olgan ekan. Shu sababdan qarama-qarshiliklardan keyin, itoatdan chiqqandan keyin xalifa bo'lish yoki xalifa qilishga bo'lgan barcha sa'y harakatlari bekorga ketdi va xalifalik podshohlikka aylandi. Alloh taolo men xuddi ilgari xalifalik tuzganim kabi xalifalik tuzaman degan. Avvalgi xalifalik tizimini payg'ambarlik tarzida o'rnatgan edi. Avvalgi qavmlarga Alloh taolo payg'ambarlarni yuborar edi. Endi bo'lsa shariat mukammal bo'lib, Janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qiyomatga qadar shariatli payg'ambar bo'lganligi uchun Alloh taolo xilofat-i roshidani o'rnatdi. To'g'ri, sirtdan qaraganda uni odamlar tanlaydilar, lekin Alloh taolo o'zining fe'li guvohligi hamda himoyalari tufayli bu xalifalikni o'z rizosiga mansub qildi. Alloh taolo so'nggi zafar g'alaba va komil shariatni islom din orqaligina amalga oshirishi kerak edi. Shuning uchun quyidagicha bashoratni ham bergan. Janob payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga kul sifatida bir payg'ambar chiqadi. Va axarina minhum lamma yalhaqu bihim degan oyatda uning tafsilotini bayon qildi. Janob Nabiy sallallohu alayhi vasallam bunga shunday sharh berdilar: men bilan Masihning o'rtasida hech qanday payg'ambar yo'q. Bas Hazrat Masih Maud alayhissalom ham Masih va Mahdidir, ham payg'ambardir, ham Xatamul Xulafa, ya'ni xalifalarning eng afzalidir. Alloh taolo 1400 yildan keyin mu'minlarga bergan va'dasini yuzaga chiqarish maqsadida ummati bo'lganligi uchun payg'ambarlik inomi bilan taqdirlab qaytadan xalifalikni o'rnatishga sababchi bo'lgan xalifani Hazrat Imom Mahdi alayhissalomni yubordi. Yana Alloh taolo bunday deydi: albatta Alloh taolo sizlar uchun islom dinini yoqtirdi, lekin xavfni xotirjamlikka aylantirish uchun to'liq itoat qilib xalifalik tizimiga bog'lanish orqaligina sizlar uning haqiqiy barakotiga erisha olasizlar va bu juda ham muhimdir. Kimki mazkur tizim bilan aloqada bo'lsa, ular uchun bu orqali har bir xavfli holat xotirjamlikka aylanib ketaveradi. Mana shu xalifalar orqaligina islomning g'alaba kunlari ham yaqinlashib boradi. Lekin shu yerda bunday deb qo'ydi: vaqt xalifasi va xalifalikka bog'lanib turuvchilarning vazifa burchi va eng katta mas'uliyati shudirki, ular Alloh taolaning ibodatiga chin qalbdan e'tibor qaratuvchilar bo'lsinlar. Namozlarni ado etish, haqiqiy tauhidni o'rnatish va u uchun sa'y harakat qilish ularga xalifalik degan inomdan bahramand qilib turadi. Ularning duolarini Alloh taolo qabul qiladi. Ularning g'am tashvishlarini bartaraf etadi. O'zining inomlari bilan ularni taqdirlaydi. Lekin shularning
barni ko'ra turib ham haqiqiy xilofat bilan aloqa bog'lamaydigan kimsalar itoatsizlar ekanligini aytdi. Ular itoat qilmaganligi uchun jazolanadilar. Ular mo'minlarga oid bo'lgan inomlardan benasib qoladilar. Men ko'pincha aytaman va bugun sizlar musulmon omma holatini ko'rib oldingizlarki, notinchliklar ularni qamarib olgan ekan. Shuningdek, yotlar bosim bilan shu qadar beparvo bo'lib ketdilarki, musulmonlarni yo'q qilish maqsadida musulmonlarning o'zlari yotlardan madad olmoqdalar. Alloh taolo ummatga haqni tanish imkoniyatini bersin. Amin. Yana shu mavzuni davom ettira turib, men o'qib bergan so'nggi oyatdagi 3 narsaga diqqat e'tiboringizni jalb etdilarki, Alloh taolo rahm qilgan holda o'z inomlarini davom ettirishi uchun namozni ado etish, zakot berish va to'liq itoat qilish kerak. Bas endi Alloh taolo Hazrat Imom Mahdi alayhisalom orqali o'zining inom zanjirini davom ettirdi. Undan bahramand bo'lish uchun har bir Ahmadi musulmon Alloh taolaning mazkur buyrug'ini yodda tutish kerakki, uning va'dasi Alloh taolo ibodatini har doim yuqori tutuvchi, chin qalbdan itoat qiluvchilarga tegishlidir. Zero har doim Alloh taolani eslab turuvchi va unga ibodat qiluvchi kishigina komil itoat qiluvchi hisoblanadi. Ibodat uchun bizga ko'rsatib berilgan eng yaxshi vosita qurol namozlarni ado etishdir. Shuning uchun namozlarni ado etishga jon dil bilan harakat qiladigan insongina ilohiy jamoatning haqiqiy a'zosi bo'la oladi. Namozlarni ado etishga Hazrat Imom Mahdi alayhisalomning ikkinchi xalifasi Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad raziyallohu anhu quyidagicha eng yaxshi va ochiq ravshan sharh bergan. Salot namozining eng yaxshi qismi juma namozidir. Unda imom xutba o'qiydi va nasihat qiladi. Vaqt xalifasi dunyo holatidan xabardor bo'lgan holda dunyodagi turli qavmlarning vaqt bilan tug'iluvchi ehtiyojiga mos ravishda nasihat qiladi. Buning natijasida esa milliy hamjihatlik va ittifoqlik qaror topadi. Barchasining qiblasini bir tomonga qaratib turadi. Hozirgi kunda biz guvoh bo'lganimizdek, buning haqiqiy namunasi oldimizda turibdi. Ahmadiyya musulmon jamoatida ushbu namunani kuzatish mumkin. Vaqt xalifasining xutbasi bir vaqtning o'zida dunyoning barcha burchaqlarigacha eshitilayotgan bo'ladi. Turli tabiat va ehtiyojlarga muvofiq so'z yuritiladi. Men xutbaga tayyorgarlik ko'rayotganimda mening qarshimda o'tirganlar sizlarnigina emas, aksincha dunyoning turli nuqtalaridan kelgan hisobotlarni nazarda tutgan holda quyidagicha harakat qilaman. Ba'zan ko'proq xutba Yevropa vaziyatlariga mos bo'lsin, ba'zida esa qaysidir Osiyo davlatlarining holatiga mos yoki ularning umumiy ahvoliga loyiq bo'lsin. Ba'zan Afrika holatiga mos, ba'zan esa oroldagi holatga mos bo'lsin. Lekin islom xalqaro din bo'lganligi uchun har bir aytilayotgan so'z har bir davlat hamda turli toifadagi Ahmadi musulmonlar uchun nasihat hisoblanadi. U kimni hisobga olib aytilishdan qat'iy nazar ozgina bo'lsa ham unda ularning o'ziga xos xususiyatlari haqida so'z yuritiladi.
Xutbadan keyin menga turli davlatlardan maktublar keladi. Sobiq SSR mamlakatlari fuqarolaridan ham, Afrika fuqarolaridan ham keladi va boshqa davlatlar fuqarolaridan ham keladi. Ular bu xutba xuddi bizga qarata aytilgan deb yozadilar. Xullas, bugungi kunda xalifalik orqali Ahmadiyat olamida davom ettirilib kelinayotgan iqomati salat namozni to'la to'kis ado etishning shu ham bitta sharhdir. Undan keyin zakot berish yoki tazkiyai amval, ya'ni mol mulkni poklash turadi. Zakot ham boshqa moliyaviy qurbonliklar ham bunga kiradi. Bu ham biz ko'rganimizdek dunyoda faqatgina Ahmadiyya musulmon jamoati orqali davom ettirilmoqda. Vaqt xalifasining ko'rsatmasi ostida dunyoda chanda tizimi orqali jamoat a'zolarining va jamoatlarning ehtiyojlari qondirilmoqda. Agar biror davlatda yetishmovchilik bo'lsa, boshqa bir davlat yordam bilan bu yetishmovchilik bartaraf etiladi. Agar biror bir yerda mol mulk faravan bo'lsa, u holda qashshoq mamlakatlarda da'vat ishlarini yuritish, adabiyotlarni nashr qildirish va masjidlar qurish kabi ehtiyojlarni turli yo'llar bilan qondiriladi. Qisqasi, bu vaqt xalifasi nazorat ostida bajarilayotgan bir tizimdir. Bir yerda qashshoqlarning muhtojliklari qondirilsa, yana bir joyda tibbiyot ehtiyojlari, boshqa yerda ta'lim-tarbiya ishlari va yana o'zga joyda esa islom dinining ommalashtirish ehtiyojlari qondirilayotgan bo'ladi. Hazrat Imom Mahdi alayhissalom vasiyat va xalifalik tizimini birgalikda bayon etganlarida yuqorida zikr etilgan barcha ehtiyojlarni qondirish haqida ham so'zlagan ekanlar. Yana chanda beruvchilar xalifalik tizimi tufayli shunga ham ishonadilarki, chandamiz behuda ishlarga sarflanmaydi, aksincha xayrli bir maqsad uchun qo'llaniladi. Hattoki Ahmadiy bo'lmagan musulmonlar ham ishonadilarki, agar biz Ahmadiylarga zakot bersak, ular uni to'g'ri yo'lda o'z o'rniga sarflaydilar. G'ana davlatida bir guruh odamlar sizlar to'g'ri sarflaysizlar deya o'z ekinlari zakotini menga berib ketardilar yoki u yerdagi da'vat yurituvchi markazimizga tashlab ketardilar. Bir guruh dehqon tanishlarim siz topshirib qo'ying deya don qator menga berib ketardilar. Ular agar biz ushbu zakotni o'z mullalarimizga, imomlarimizga beradigan bo'lsak, ular yeb qo'yadilar va u to'g'ri sarflanmaydi deb qo'yardilar. Hozirgi kunda turli joylardan jamoatlar tomonidan menga shunday mazmunda maktublar keladi. Ahmadiy bo'lmagan musulmonlar zakot yoki sadaqa berishni xohlaydilar. Bu haqida qanday buyruq ko'rsatma bor? Zakot va sadaqalarga keladigan bo'lsak, jamoat uni olsa bo'ladi va oladi ham. Lekin boshqa ixtiyorli va zarur chandalar faqatgina Ahmadiy musulmonlardan olinadi. Xullas, zakot tizimi ham xalifalik tizimiga chambarchas bog'liqdir. Oxirida bunda qaytadan itoat mavzusi bayon etilgan. Bas Alloh taolo va uning elchisi sallallohu alayhi vasallam bilan bo'lgan haqiqiy aloqa va uning natijasida xilofat bilan bo'lgan aloqaning aniq nuqtasi va o'chog'i to'liq itoat qilishdadir. Shunday bo'lgandagina mo'min musulmon inomlarga sazovor bo'lib boraveradi. Endi men al-Vasiyat kitobchasi nomidan biroz so'z qilaman. Hazrat Imom Mahdi alayhissalom Alloh taolaning mazkur va'dasini va bashoratini e'lon qilmoqdalar. Bu yerda shunday va'da ham, bashorat ham bor ediki, ul zot alayhissalom vafoti yaqinlashib qoldi. Bu uning ajali yaqin ekanligi haqidagi peshxabar edi. Ul zot alayhissalomga xabar berilayotgan edi va shu bilan birgalikda shunday xabar ham berilayotgan ediki, ajalingiz yaqinlashib qoldi, lekin sizni xo'rlovchi barcha e'tirozlarni biz mahv qilib yuboramiz.
Alloh taolo bunday deydi: men sendan rozi bo'laman. Yana bunday deydi: seni tasdiqlash uchun ochiq ro'shan nishonlarni abadiy qoldiramiz. Dunyo shohid bo'ldiki, u zot alayhissalomni xo'rlamoqchi bo'lgan va unga harakat qilganlarning o'zlari rasvo bo'ldilar. Ularning nomi ham, nishon ham qolmadi. Bugun ularni eslaydigan birov ham qolmadi. Ig'vogarlar va g'iybat qiluvchilarning nomi ham, iz ham yo'q bo'lib ketdi. Lekin ul zot alayhissalomning jamoati dunyoga tarqalib bormoqda. Uning hayotlik vaqtida boshlangan nishon alomatlar zanjiri hozirga qadar davom etib kelmoqda. Har yil jamoatga a'zo bo'layotgan 100 minglab kishilarning aksariyati Alloh taolo tomonidan berilgan qo'llov asosida kiradilar. Bu Alloh taolo qo'llagan nishonlardir. Bular hammasi Alloh taolaning qo'llaganligi alomati va uning haqqo'yligining isbotidir. Va u zot alayhissalom bunday deydilar: Alloh taolo menga shunday dedi: bir qancha ofatlar yuz beradi va bir talay balolar yerga tushadi. Ularning ayrimlari mening hayot vaqtimda yuz beradi, ayrimlari esa mendan keyin yuz beradi va mazkur jamoatga butunlay o'sib rivojlanishni nasib qiladi. Bir qismini mening qo'limdan qolganini mendan keyin. Biz mazkur va'daning hozirgi kunga qadar bajo bo'layotganiga guvoh bo'lmoqdamiz. Ana shu bashoratning amalga oshayotganligini kuzatmoqdamiz. Hozirgi kunlarda ofatlar ham kuchayib bormoqdadir. Har kuni qaysidir bir davlatda tabiiy ofatlar yuz berayotganligi haqida xabarlar keladi. Qaysidir davlat tabiiy ofatga uchrayotgan bo'ladi. Bu ofatlar kelishi haqida Hazrat Imom Mahdi alayhissalom bashorat qilib aytgan ekanlar. Aqlli insonlar uchun bu xabarlar yetarli emasmi? O'ylab ko'rishimiz kerakki, bir inson Allohdan xabar olib, tabiiy ofatlar bo'ladi, zilzilalar bo'ladi deya jar solgan ekanlar. Bugunda Hazrat Imom Mahdi alayhissalomga qarshi chiqqanlar Alloh taolo yuborgan mana shu elchining so'zlariga zudlik bilan e'tibor qaratishlari kerak. Ayniqsa har doim Ahmadiyya musulmon jamoatiga qarshilik ko'rsatishga bel bog'lagan kimsalar alohida o'ylab ko'rishlari kerakki, ularning barcha harakatlariga qaramay Ahmadiyya musulmon jamoatining har bir qadami, har bir lahzada ilgarilab bormoqda. Mana shunday rivojlanish va odamlarning qalblarining qattiq ta'sirlanishi bu odamzod qo'lidan keladigan ishmi? Alloh taolaning o'zi qalblarni vaqt imomi Hazrat Mirza G'ulom Ahmad Qodiyoniy alayhisolatu vassalam tomoniga burmoqdadir. Ular qachongacha Alloh taolo bilan jang qilishmoqchi? Ular o'zlarining dunyo va oxiratini barbod qilishdan o'zga nimaga ham erisha oladilar? Bu haqida Hazrat Imom Mahdi alayhissalom ochiq ro'shan bunday deganlar: agar sizlar yig'layverib ko'zlaringiz ko'r bo'lib qolsa ham, yerga ishqalanaverib burunlaringiz yeyilib ketsa ham menga hech qanday zarar yetkaza olmaysizlar va sizlarning duolaringiz qabul qilinmaydi. Hazrat Imom Mahdi alayhissalom bunday deydilar: bu Alloh taolaning sunnatidir va u odamzodni yerda yaratgandan beri doimo mazkur sunnati amalga oshib kelganki, u o'z payg'ambarlari va elchilariga yordam beradi va ularga g'alaba nasib qiladi. Masalan, u bunday deydi: Kataballohu la'glibanna ana va rusuli. G'alabadan murod shuki, elchilar va payg'ambarlar Alloh taolaning hujjati yerda amalga oshib hech kim unga qarshilik ko'rsata olmasin deb xohlaganlaridek, Alloh taolo kuchli hujjatlar bilan ularning haq ekanligini namoyon qiladi va ular dunyoga tarqatmoqchi bo'lgan
haqiqatga ularning o'z qo'lidan asos soldirib qo'yadi, lekin uni komilan ular qo'lidan amalga oshirmaydi. Aksincha, zohiran qaraganda qandaydir bir muvaffaqiyatsizlik xavfi yo'ldosh bo'lgan vaqtida ularga ajal berib, muxoliflarga masxaralash, istehzo qilish, so'kish va dashnom berish vaziyatini paydo qiladi. So'ngra ular masxara qilib bo'lganlaridan keyin o'z qudratining ikkinchi bir qo'lini ko'rsatadi va shunday shart-sharoitlarni yaratadiki, ular orqali bir talay chala qolib ketgan maqsad muddaolar o'zining kamoliga yetadilar. Keyin o'z bayonida Alloh taolaning ikkinchi qudrati haqida so'z yuritdilarki, ikkinchi marta o'zining kuchli qudratini namoyish qiladi. Hozirgi kunda Ahmadiya musulmon jamoatining tarixidan guvoh bo'lgan meslik, Alloh taolo va'da bergan, bashorat qilgan vaqt imomi Hazrat Imom Mahdi alayhissalom orqali uni e'lon qildirgan xabar har bir daqiqada, har bir nafasda yangi bir shon shavqat bilan amalga oshmoqda. U tashqi qarshiliklardan tashqari ichki fitnalar bosh ko'tara boshlagan birinchi xalifa dorlar bo'lsin, ikkinchi xalifalikning qaror topishdan boshlab taxminan uning oxirigacha turli xil ichki fitna fasodlar boshlanib ketgan ikkinchi xalifa dorlar bo'lsin, jamoatning bir qismi bo'linib ham ketdi. So'ngra tashqi qarshiliklar ham qattiq hujum qila boshladi. Lekin jamoatning rivoylanishi to'xtagani yo'q. Keyin 3-xalifa dorlarida ham tashqi qarshiliklar avj olib, ba'zi bir ichki fitnalar ham bosh ko'tardi, lekin jamoat rivoylanib boraverdi. Ahmadiya xalifaligi Alloh taolaning fazl va karami bilan rivoylanaverdi. So'ngra 4-xalifa dorlari kelganida dushman shunday qattiq hujum qildiki, uning fikriga ko'ra u jamoatni yo'q qilish uchun shu qadar qattiq bel bog'ladiki, undan saqlanish imkoniyati hech ham yo'q edi. Undan qutulish yo'l qolmay qolgan edi. Lekin Hazrat Imom Mahdi alayhissalomning quyidagi so'zlari qaytadan o'zining shon shavqat bilan namoyon bo'ldiki, Alloh taolo ikkinchi marta o'zining kuchli qudratini namoyish qiladi va kelajakda ham zohir qiladi va o'shanday bo'ldi. U kuchli qudrat mazkur muxoliflar tuprog'ini havoga savrib yubordi. Keyin 5-xalifa davri boshlandi. Bunda ham hasadgo'ylik alovi va qarshilik ojiga chiqdi. Holdan to'ygan va qurol yaroqsiz Ahmadiy musulmonlarga vahshiylarcha hujum qilinib, shunday qon to'kildiki, uni ko'rib bu odamlar tomonidan qilingan ishma yoki hayvondan ham tuban bo'lgan biror bir maxluqning ishma deb ajratib olish qiyin ish bo'lib qoladi. Bundan tashqari ichidan jamoatga hamdard bo'lib, ayrim joylarda jamoatning ichidan ham bo'lib tashlashga ham qat'iy harakatlar bo'lib turdi. Lekin Alloh taolaning va'dasiga muvofiq Alloh taolo qo'llab-quvvatlagan xalifalikning kuchli qudrat ularga qarshi kurashib kelgan va kurashmoqdadir. Balki Alloh taolaning o'zi kurashmoqdadir. Men esa juda ham zaif va bekor bir insonman. Men hech qanday ahamiyatga molik emasman, lekin Ahmadiya xalifaligini qudratli, kuchli va barcha qudratlarning manbai bo'lgan Alloh qo'llab-quvvatlamoqdadir. U Hazrat Imom Mahdi alayhissalomga men buyuk qudratini namoyish qilaman deya va'da bergan edi. U uni namoyish qilmoqdadir va bundan keyin ham namoyish etaveradi. Dushman har doim o'zining hiyla nayranglari va hujumlarida muvaffaqiyatsizlikka uchrab boraveradi va uchrab kelmoqdadir. Hozirgi kunda dushman Hazrat Imom Mahdi alayhissalomning kitoblarini noto'g'ri talqin qilish uchun turli xil elektron media, internet va boshqa yo'llardan foydalanishga harakat qilmoqdadir.
alloh taolo xalifalik rahnamoligidagi dunyoning har bir davlatida hazrati imom mahdi alayhissalom va yoshlardan iborat bo'lgan shunday bir zobit askarlarni ato etdiki, ular hazrat Talha raziyallohu ta'ala anhu kabi vazifani bajarmoqdalar va dushman qarshisida o'z ko'kragini tutib turibdilar. Ularning dushmanlarga bo'layotgan kuchli javoblarni ko'rib, inson yuragi beixtiyor tarzda Alloh taolaga hamd va sano aytadi va uning va'dalariga bo'lgan ishonch va iymon yanada ortadi. Ikkinchi, qudratining bardavom bo'lishligi haqida bizga tasalli berayotib, Hazrat Imom Mahdi alayhissalom bunday deydilar: "Bas ey azizlar, Alloh taolaning azaldan sunnati shudirki, muxoliflarni ikki soxta quvonchni paymol qilib ko'rsatish maqsadida Alloh taolo o'zining ikki qudratini namoyish qiladi. Endi o'zining azaliy sunnatini tark etish Alloh taolo uchun mumkinmi? Shuning uchun men sizlarga aytgan narsa yuzasidan g'amgin bo'lmanglar." Ya'ni u zot alayhissalom o'z ajallari xabarini aytgan edilar. Va yuraklaringiz g'am anduhga botmasin, zero ikkinchi qudratini ham ko'rishlaringiz lozimdir va uning kelishi sizlar uchun yaxshiroqdir. Sababi shuki, u doimiydir va qiyomatga qadar bardavom bo'ladi. Men ketmaguncha u ikkinchi qudrat kela olmaydi. Lekin men ketganimdan keyin Alloh taolo u ikkinchi qudratini sizlar uchun yuborib qo'yadi va u doimo sizlarga hamroh bo'ladi. Xuddi Alloh taolo Ibrohim Ahmadiyada va'da berganidek, u va'da menga emas, balki sizlarga tegishlidir. Masalan, Alloh taolo bunday marhamat qiladi: "Men senga ergashgan ushbu jamoatga qiyomatga qadar boshqalar ustidan g'alaba ato etaman. Bas ana shu va'da kuni kelishi uchun sizlar mening vidolashuv kunimga albatta duchor bo'lishlaringiz lozimdir. Bizning Allohimiz va'dalariga sodiq, vafodor va rostgo'y Allohdir. U va'da qilgan barcha narsalarni sizlarga ko'rsatadi. Garchi bu dunyoning oxirgi kunlari va ko'plab balo ofatlar yog'iluvchi vaqtidir, lekin Alloh taolo xabar bergan barcha narsalar amalga oshmagunicha bu dunyo yo'q bo'lib ketmasligi kerakdir. Shunday qilib, Ahmadiyya xalifaligi haqidagi va'da abadiy va keyin keladiganlarga tegishlidir. Xalifalik tizimi bilan aloqasini uzmaydigan, o'zining to'liq itoatini amalga oshiradigan, xalifalikka nisbatan chin ixlos beradiganlar Alloh taolo va'dasining amalga oshayotganligiga guvoh bo'ladilar. Dushman va yovuz niyatli odamlarning ko'zlari ko'rdirki, ularga Alloh taolaning ko'magini ko'rinmaydi. Alloh taolaning fazl va karami ila biz har bir lahzada Alloh taolaning qudratini ko'rmoqdamiz. Alloh taolo Hazrat Imom Mahdi alayhissalomga bizga nisbatan bergan va'dasi har kuni yangi bir shon shavkat bilan bizga ko'rinmoqdadir. Dushmanning haddan oshganligi va qurol yaroqsizlarga hujum qilganligi, ularning qo'lida dalil orqali kurashish uchun hech qanday hujjat yo'qligini isbotlaydi. Ahmadiyya musulmon jamoati hujjatlar bilan odamlar og'zini yopib qo'yganligi Alloh taolo va'dasining amalga oshganligining isbotidir. U men senga ergashgan ushbu jamoatga boshqalar ustidan qiyomatga qadar g'alaba ato etaman deb marhamat qildi. Bu hech bir muxolif bekor qila olmaydigan hujjatlar g'alabasidir. So'ngra Ahmadiyya xalifaligi haqida so'zlab, u qaytadan ikkinchi qudratining kelishini ta'kidlab, uning tuzilishi yo'sinni ko'rsatib bunday deydilar: "Men Alloh taolo tomonidan bir qudrat qatori zohir bo'lganman. Men Alloh taolaning mujassam qudratiman. Mendan keyin ikkinchi qudratining ko'zgusi bo'lgan o'zga insonlar bo'ladilar. Bas sizlar ikkinchi qudratini kuta turib, birgalashib duo qilib turinglar. Ikkinchi qudrat samodan tushsin va Xudoyingizning naqadar qudrat sohibi ekanligini sizlarga namoyish qilsin" deya
solihlar jamoati har bir o'lkada birgalikda duo qilib turishi kerak. O'z ajallaringizni yaqin deb bilinglar. U soat qachon kelishini sizlar bilmaysizlar. Yana shunday qo'shimcha qiladilar. Jamoatdagi ko'ngli pok insonlar mendan keyin mening nomimdan odamlardan bayat olishlari kerak. Alloh taolo yerdagi turli joylarda, ha Yevropa bo'lsin, ha Osiyoda yashovchi barcha odamlarni pok tabiatga ega bo'lganlarning barchasini tauhidga tortib, o'z bandalarini bir dinga jamlashni xohlaydi. Alloh taolaning ushbu maqsadi uchungina men bu dunyoga yuborilganman. Bas ushbu maqsad muddaoga ergashinglar, lekin yumshoqlik, adob, axloq va duolarga urg'u berish yo'li bilan. Mendan keyin birortasi Alloh taoladan ruhul qudus olib turmagunicha barchangiz hamjihatlikda ishlanglar. Ba'zi o'zlarining vafotidan keyin xalifaning saylanishigacha va har bir xalifadan keyin yangi xalifaning saylanishigacha bo'lgan oralikni aytib, ushbu oralikda, ya'ni oradagi 1-2 kunda adashib ketmanglar deya alohida ta'kidlab nasihat qildilar. Agar ikkinchi qudrat bilan taqdirlanmoqchi bo'lsangizlar, u holda ana shu oralikda hamjihat bo'linglar, duo qilib turinglar va xalifani saylanglar. U zot alayhissalom jamoatdagi ko'ngli toza insonlar mendan keyin mening nomimdan odamlardan bayat olishlari kerak degan edilar. Bundan xalifalik bir odamga emas, aksincha bir guruh odamlarga taalluqlidir deb yanglishmaslik kerak. Shuni bahona qilib g'ayri mubayin xalifatga bayat bermaganlar anjumanni yuqori turadi deya fikrlay boshlagan edilar. U zot alayhissalom esa ana shu joyining o'zida bunga izoh bergan ekanlar. Bunday odamlar mo'minlarning birgalikdagi ovozlar bilan saylanishadi. Bunday odamlarning mo'minlar ham fikrligi bilan saylanishini aytdilar. Bas kim haqida? Shu yerda birlik forma qo'llanilgandir. Kim to'g'risida 40 ta mo'min ham fikr bo'lsalar, u mening nomimdan odamlardan bayat olishga munosib bo'ladi. U bayat olishga haqli bo'ladi. Shu yerda ko'plikda emas, balki birlikda u kishi bayat oladi deyilgan. U o'zi boshqalarga namuna bo'lish kerak. Biror bir anjumanning namuna bo'lishini aytganlari yo'q. Aksincha u kishi namuna bo'lishini aytdilar. Xullas, ko'plik formasi qo'llanilgan joyda biror bir anjuman haqida emas, balki xalifalar haqida aytildiki, kelajakda keluvchi xalifalar mazkur bayatni oladilar. So'ngra mana shu usul asosida jamoat tizimida xalifani saylash uchun xalifalik saylovi degan qo'mita tuzilgan. Ikkinchi xalifa davrlaridan boshlab hozirgi kunga qadar xalifalik saylovi amalga oshirilib kelinmoqdadir. Endi agar ushbu saylov Alloh taolo tomonidan ekanligining qanday isbot bor degan savol tug'ilsa, bunga Alloh taolaning amaliy guvohligi va qo'llab-quvvatlashi, shuningdek jamoatning turli a'zolariga Alloh taolo ko'rsatadigan haqiqiy tushlar yetarli dalil bo'la oladi. Bundan tashqari vaqt xalifasining buyruqlariga amal qilish, chin qalbdan amal qilish, qalblarning vaqt xalifasini qo'llab-quvvatlashga burilish, shularning barchasi Alloh taolo tomonidan ekanligi isbotidir. Bu masala yuzasidan muxoliflar qanday xatti-harakatlar qilayotganligi haqidagi misollarni yuqorida bayon qilib kelganman. Lekin Alloh taolaning zabardast qudrati qanchalagan nishonlarni ko'rsatgan. Hazrat Imom Mahdi alayhisalom o'z risolalarida yana nasihat qilib shunday marhamat qiladilar. Sizlar ham g'amxo'rlik va o'zlaringizni poklash bilan Ruhul Qudusdan hissa olishlaringiz kerak. Zira Ruhul Qudussiz haqiqiy taqvodorlik nasib bo'la olmaydi. Nafsoniy xohishlarni butunlay tark etib, Alloh taolo rizosi uchun barchasidan tor mushkul bo'lgan yo'lini tanlanglar. Dunyo lazzatlariga berilmanglarki, ular Alloh taoladan juda qiladi. Alloh taolo uchun achchiq og'ir hayot kechiringlar. Alloh taolani rozi qiladigan og'irlik Alloh taolani norozi qiladigan lazzatdan yaxshiroqdir va Alloh taolani rozi qiladigan mag'lubiyat Alloh taolo g'azabiga sababchi bo'ladigan g'alabadan yaxshiroqdir. Alloh taolo g'azabiga yaqinlashtiradigan muhabbatini tark etinglar.
agar sizlar chin yurakdan u tomon kelsangizlar, unda har bir yo'lda u sizlarga yordam beradi va hech bir dushman sizlarga ziyon yetkaza olmaydi. Sizlar istaklaringizni tark etib, lazzatlaringizdan voz kechib, izzat obro'yingizni qurbon qilib, mol mulklaringizdan qo'l yuvib, joningizni qurbon qilib, uning yo'lida oldilaringizda o'lim manzarasini gavdalantiradigan achchiqlikka duchor bo'lmaguningizcha sizlar Alloh taolaning roziligiga hech ham erisha olmaysizlar. Lekin agar og'irlikka chidasangizlar, unda xuddi sevimli go'dak kabi Alloh taolo quchog'iga kirib ketasizlar va sizlar o'zlaringizdan avval o'tib ketgan sodiqlarga muraskor qilinasizlar va har bir ne'mat eshiklari sizlarga ochiladi. Yana bunday deydilar: Alloh taolo bizni zoyi qiladi degan xayolga bormanglar. Sizlar Alloh taolo qo'lidan yerga sepilgan urug'sizlar. Alloh taolo deydiki, bu urug' gurkirab o'sadi va gullaydi. Shuningdek, har tarafdan uning shoxlar chiqadi va ulkan bir daraxtga aylanib qoladi. Bas Alloh taolo so'ziga iymon keltiradigan va oradagi duch keluvchi sinovlardan qo'rqmaydigan kishi qutlug'dir. Zira Alloh taolo kim o'z bayt va'dasiga sodiq va kim yolg'onchi ekanligini aniqlash uchun sizlarni imtihon qilish maqsadida sinovlarning kelishi ham zarurdir. Birorta sinovdan muvaffaqiyatsizlikka uchragan kishi Alloh taolaga zarracha ham zarar yetkaza olmaydi va uni baxtsizlik jahannamgacha yetkazadi. Agar u tug'ilmaganida edi, bu uning uchun yaxshiroq bo'lardi. Lekin oxirgacha sabr qiluvchilarga musibat zilzilalari keladi, balo o'yinlari o'rab oladi va qavmlar ularni masxaralaydi hamda istehzo qiladi. Shuningdek, dunyo ularga qattiq nafrat bilan munosabatda bo'ladi. Nihoyat ular g'alabaga erishadilar va baraka eshiklari ularga ochib qo'yiladi. Alloh taolo menga o'z jamoatimni bunday deya ogohlantirishimga buyurgan: iymon keltirganlar, agar ularning iymoni dunyo aralashuvidan xoli bo'lsa va mazkur iymon munofiqlik va yoki qo'rqoqlik bilan bo'lganmasa, shuningdek u iymon itoatining birorta darajasidan mahrum bo'lmasa, unda o'shanday odamlar Alloh taolaning sevimli bandalaridir. Alloh taolo mana shunday odamlar qadami haqiqiy qadam ekanini aytadi. Alloh taolaning fazl va karami ila bugungi kunda Ahmadiy musulmon jamoatining qurbonliklar miqdori dunyoning har bir burchagida, har bir davlatda o'sib bormoqda. Alloh taolo fazl va karami ila Alloh taolo Hazrat Imom Mahdi alayhisalomga bergan va'dalarning amalga oshayotganligini biz ko'rmoqdamiz. Ahmadiy musulmonlar zo'r g'ayrat bilan, katta himmat bilan, zo'r shavq bilan jonlarini ham, mol mulklarini ham qurbon qilmoqdalar. Lekin yuqorida keltirilgan Ul Zot alayhisalom parchalarida Ul Zot alayhisalom xalifalik va jamoat bilan chambarchas bog'langanlarga bergan ba'zi eslatmalar ham, xushxabarlar ham bor. Shuning uchun mazkur xushxabarlardan o'z hissamizni olish uchun, Alloh taolo va'dasidan fayz baraka olish uchun Alloh taolo ulug'ligini qalblarimizga joylashtirishimiz kerak. Amalda Alloh taolo tavhidini izhor qilishimiz zarur. Odam farzandiga chin qalbdan g'amxo'r bo'lishimiz lozim. Dillarimizni qasdlar va qiyna qudratlardan pok tutishimiz zarur. Har bir yaxshilik yo'lida qadam tashlashimiz kerak. O'z iymonlarimizni saqlashimiz zarur. To'liq itoat namunalarini namoyon qilishimiz kerak. Iymonimiz bo'yicha o'sib rivojlanmoqimiz kerak. Toki Alloh taolo nazarida qadamlarimiz sobit qadam hisoblansin va biz uning va'dalaridan fayz baraka oluvchilar bo'laylik. Ana shu al-Vasiyat risolasining yakunida Ul Zot alayhisalom e'lon qilgan moliyaviy tizimga ega bo'lgan va eng buyuk martabalarga erishishga harakat qilgan, o'z iymonida yuqorilagan taqvodor odamlar haqida so'z yuritganlar. Ul Zot alayhisalom bunday degan edilar: kimda kim o'z sarmoyasini va mulkni vasiyat qilsa, u islomning rivojlanishiga, Qur'oni Karim va diniy adabiyotlarni nashr etishga hamda jamoat tashviqotchilariga sarflanadi. Ul Zot alayhisalom aytdilarki, mazkur mol mulkdan yuqorida aytilganlardan tashqari iqtisodiy shart-sharoit og'ir,
jamoat a'zosi bo'lgan yetim yesirlari, miskinlar va musulmonlikni yangi qabul qilganlar ham o'z ulushlarini oladilar. U zot alayhisalom deydilarki, mazkur mol-mulklar jamlanib ishlar davom etishga men ishonaman. Zira bu yer va osmon podshohi bo'lmish Allohning va'dasidir. U zot alayhisalom ushbu vasiyat tizimiga ishtirok etib, din va odamlarga moliyaviy yordam beruvchilarga duolar ham so'radilar. Vasiyat qiluvchi odamlar musiylar qabristonga yoki bahishtiy maqbaraga dafn etiladilar. Shunday deydilar: ey mening qudratli, muhtaram Allohim, ey kechirimli va rahmli Allohim, sen o'zingning mana shu elchinga chin qalbdan iymon keltirgan, o'zlarida hech qanday munofiqlik, nafsoniylik g'arazlar va yovuz niyatlari bo'lmagan, shuningdek iymon va itoat qilish haqqini to'liq ado etganlarigagina mazkur qabristondan joy bergin. Xullas, vasiyat tizimiga ishtirok etganlarning iymoni, itoati va qurbonliklari miqdori ham har doim yuksalib turishi lozim. Ular bir shartnomani tuzgan ekanlar. Shuning uchun vasiyat qilganlaridan keyin taqvo jihatidan o'sib rivoyatlanishlari uchun avvalgidan ham ko'proq harakat qilishlari kerak. Xalifalik bilan vafodorlik aloqasi oldingidan ham mustahkamroq bo'lishi kerak. Alloh taolo har bir ahmadi musulmonga shu bo'yicha rivoyatlanish imkoniyatini ato etib tursin. Har bir ahmadi musulmonga xalifalik tizim degan ilohiy va'dalardan fayz baraka olish kuch-quvvati nasib etib tursin, toki mazkur tizim abadiy davom etaversin va undan bahramand bo'laveraylik. نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.